O'zbekistonning zo'ravonlikka doir dunyoga tong'i ketgan ayrim ishlari aynan jasliq bilan bog'liqdir. Qamoqxonani yopish to'g'risidagi qarorni e'lon qilar ekan, prezident juda katta siyosiy jasorat namoyish etdi. Endi tarixni o'rganib, u hech qachon takrorlanmasligi uchun comes of the review of the national report of and were covered by media. Many of those imprisoned on politically motivated charges have been subjected to torture. Uzbekistan should heed the recommendations on these matters. У нас не всё может быть хорошо. Не все международные обязательства выполняем. Janob Saidov qiynoqlar borasida dunyodagi eng yetakchi ekspertlarni o'z ichiga olgan Birlashgan Millatlar Qo'mitasini jiddiy qabul qilish, ularga professional muomala qilish o'rniga juda ham tajovuzkor bir mavqeni egalladi va o'shqira ketdi. Janob Saidov qiynoqlarga qarshi qo'mita O'zbekistonga qanday yashash kerakligini o'rgatmasligi lozim deb aytdi. Uning aytishicha, jasliq qamoqxonasidagi muammo faqat ob-havo, iqlim sharoitlari bilan bog'liq xolos. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'zlarini Osiyo anjumani ishtirokchilariga murojaat bilan chiqdilar. Mana shu murojaatda men 3ta masalaga, 3ta nuqtaga e'tibor qaratmoqchiman. Birinchi g'oya, bu yangi g'oya, dunyoda hamma aytadiki, bu inson huquqlari g'arbni, g'arb sivilizatsiyasining mahsuli. Shu hatto inson huquqlari umumiy jahonda qilarsan, faqat g'arbli davlat vakillari ishlagan, shuning uchun bu ko'pgina Osiyo the closure of the Jaslik prison colony is undoubtedly positive news. Human Rights Watch greatly welcomes this step. One of the reasons this was so important is because the United Nations and many human rights groups for almost 2 decades had called for Jaslik to be closed. Shunda kiymasligan ichki tartib qoidalarida yozilgan. Qanday kiymasin? Hozir aytdingizmi, diniy libos bo'lmasa u bemalol kiyish mumkinmi endi? Men sizga savolga javob beraman. Вообще здесь есть один очень большой вопрос. Кого считать правозащитником? Какие критерии кого считать правозащитником?